Дамы и господа, дорогие друзья, напоминаю еще раз, именно сегодня на нашем турнире имеется бонус за лучший бой вечера в память Уктама Барноева. Основной карт. Первая пара. Первый синий угол, ему 22, рост 1,89 сантиметра, вес 93 килограмм ровно. Тренер Рамазан Ника Рамазанов, он мастер спорта по ММА, чемпион Кыргызстана по самбо, профрекер, торт-та-джань, торт-та-голова, представляющий бойцовский клуб «Горец Кыргызстан» Бишкек Алгабача Багапа! Ему 23, рост 1,84 сантиметра, вес 93 килограмм ровно. Тренеры Джасур Джаска Алиджанов и Фархот Холматов. Он мастер спорта и чемпион Узбекистана по кикбоксингу. Профрейкер, бешта джанг, икта галаба. Представляющий спортивные клубы Мурадов Легион Тим и Аслан Узбекистан Наманганчо. Обиджон, ураган, Сабира. Demek ki jang boshlandi. Vagapov ko'k rangli libosda harakat qilmoqda. Sobirov esa qizil rangda. Sobirov bosim evaziga yaqinlashdi birinchi bo'lib raqibga. Hozircha takedownga bo'lgan urinish naf bermadi hamyurtimizga. Vagapovdan ham ehtiyot bo'lish kerak. Ancha tajribali sportchi. O'tgan galgi bahslarda buni kuzatgandik. Obidjon Sobirov raqibni oktagon chetiga taqashga harakat qilib ko'rdi. Low-kick zarbasi o'tdi, ammo o'zi ham takedownga tushib qolishi mumkin edi. Obidjon biroz ehtiyot bo'lishi kerak, Vagapov ham aynan shuni kutmoqda. O'ng qo'lda xavfli zarba. Sobirovdan. Middle kick. Vagapovdan. Vagapov shoshilmayapti hujumga o'tishga. Ikkinchi raqam bo'lib ishlayapti. Va qarshi hujumda menimcha jazolamoqchi. Sobirovni, lekin Sobirov ham bunga tayyor. Asosli reja, ya'ni asosida hujumga o'tmoqchi Obidjon. Middle kick yaxshi chiqdi. Cross zarbasi o'tmadi, lekin ortidan ikkinchi ulab yuborilgan zarba muvozanatdan chiqardi Vagapovni. Mana endi yaqin masofa clinch holatini ko'ryapmiz. Chiqib ketdi Sobirov. Stoykada ishlash qulayroq bo'lyapti Obidjonga va yana bir bor muvozanatdan chiqardi Vagapovni. Bu safar zarba evaziga emas, tana bilan bosim evaziga. Havoga
Kroos ham bu zarba bilan yakunlangandi. Mana endi tegdi menimcha Sobirovning zarbasi va Gapov darhol himoyani mustahkamladi. Time out. Nima sababdan? Qandaydir e'tiroz bildirsa kerak referi. Bo'ldi. Demak, bundan cross pastroq qismga zarba berib yuborgan ko'rinadi Sobirov. Hozircha faqat stoykada jang kuzatyapmiz. Yaxshi zarba o'ng oyoqda. Hujumga kirib kelayotgan raqibni muvozanatdan chiqardi Sobirov, lekin o'zi biroz noqulay pozitsiyada qolib ketyapti. Nazoratga o'tkazmoqchi emasdi, lekin iloji bo'lmayapti. Asosiysi gardni yaxshi ushlayapti hozir Sobirov. Chap qo'lda zarbalar yo'llashni boshladi Vagabov. Mana endi pozitsiyani yaxshilashga harakat qilgan pachada bir oyoqni o'tkazib oldi raqib ustidan. Tezroq chora qo'llash kerak. Mana bu vaziyatda bo'yinni ham berib qo'yish hech gap emas va sekin-asta o'shanga harakat boshlandi hozir Vagabovda. Va ketdi. Hozir chiqib ketish kerak. Referi aralashmadi. Chiqib ketish kerak. Bo'g'ish uslubiga o'tmoqchi Vagabov. Shuning uchun o'sha chalg'ituvchi zarbalarni yo'llayapti. Sobirovning qo'llari hozircha bunga yo'l qo'ymayapti. Shuning uchun mana shu zarbalar orqali ochib olmoqchi himoyani. Va buning ortidan bo'yin ham raqibga berib qo'yilishi mumkin. Xuddi ilondek yopishib oldi Sobirovga Vagapov. Xavfli vaziyat yuzaga kelyapti va mana bu yerda bo'g'ish uslubi. Xo'sh, hamyurtimiz chidayapti, lekin yo'q, yaxshi chidab berdi. Mana shu gol ovozi yangraguncha Sobirov yaxshi chiqib keta oldi vaziyatdan. To'g'ri, juda ham charchab qoldi, ko'rib turibmiz. Juda ham katta energiya sarfladi mana shu parterdan chiqib ketish uchun. Muxlislarning doimiy olqishlari ostida harakat qilyapti hamyurtimiz. Jon kuydirib muxlislik qiladigan insonlardan biri Abdurahmon Fozilovni ham ko'rdik tribunada. Davom etamiz. Ikkinchi raund. Biroz pauza yuzaga kelyapti. Ketdi ikkinchi raund. Obidjon Sobirov hamyurtimiz Algampacha Vagabovga qarshi, u Qirg'iziston Respublikasi vakili. Yaxshi oyoqqa zarba yo'lladi Sobirov. Biroz pozitsiya
almashganga o'xshayapti jangchilar ishtirokida, chunki o'h haykik hozir xavfli chiqqandi hamyurtimizdan, lekin takedownga bo'lgan urinish Vagapovdan muvozanatdan chiqardi Sobirovni. Mana endi birinchi raqamda ishlayapti Vagapov. Mana shu qo'lni ushlab olish kerak, to'g'ri qilyapti Sobirov. Tizza yordamida raqibning oyog'iga. O'z maqsadiga yetishdi-yu, lekin o'zi tushib qolyapti hozir nazoratga Vagapov. Ushlab turishning ham imkoni bo'lmayapti raqibni. Chiqib ketyapti Vagapov va ketma-ketirsak zarbalari juda qiyin ahvolda qoldi Obidjon Sobirov. Yoki biroz oyoqlari yordamida qandaydir harakatlarni amalga oshirish kerakdir, bilmadim. Lekin o'zgarmayapti pozitsiya. Mana shu o'tgan 30 soniya, ya'ni kamida 1 daqiqa ichida juda ko'plab zarbalar o'tkazdi Sobirov. Bizga biroz boshqacharoq, mana shunday rakurs qulayroq menimcha. Boshga chiqarmoqchi bo'ldi oyoqni. Juda ham bir yopishib olganini ko'ryapmiz Vagapovning. Imkon bermayapti chiqib ketishga. Yana tirsak zarbasi. Qonli jang guvohiga aylanyapmiz ikkinchi raundda. Yana tirsak zarbasi o'ng qo'lda. Yaxshi, o'zi ham mana bu pozitsiyadan zarba yo'llay oladi Sobirov ham. Va raund o'z nihoyasiga yetmoqda. Yaxshi chidab berdi Obidjon Sobirov, og'riqli bo'lsa-da. Üçüncü round start olyapti. Sobirovdan endi faollik kutamiz. İkinci rounddagi
farkını yoqqa chiqarish kerak. Chunki baribir tulay nazoratda o'tkazdi Vagabov. 2-chi raundni. Shoshilmayapti. Obidjon hujumga borishga. Chunki ko'rdi Vagabovning rejasini, ikkinchi raqam ostida ishlab turib, sekin-asta parterga o'tib oladi va mana shu yerda ustunligini namoyish etadi. Yaxshi zarba bilan kirdi bu safar Sobirov. Takedown amalga oshirmoqchi. Bir oyoqni nazorat qildi. Va urunishni ko'rmadik baribir. Oxir-oqibat qo'yib yubordi raqib oyog'ini. Sobirov stoykada jang davom etadi. Yaqinlashyapti. Mana endi zarba yo'lladi Sobirov. Manzilga borib tegmayapti faqat bu zarbalar. Vagabov oldindan sezyapti raqib hujumini. Ancha toliqib qolishibdi har ikkisi ham. Zarbalar tezligi ancha pasaygan. Faol oyoq harakatlarini ko'rmayapmiz. High kick havoga bo'lib qoldi. Yaxshi zarba chap qo'lda. O'ngni ulab yubordi. Yaxshi seriya ishlayapti Sobirov. Bu safar o'tkaza oldi. Yaqin masofa. Nafas tiklab olishyapti. Rostlab olishyapti har ikki sportchi. Ancha og'ir nafas olyapti Sobirov, ko'rishimiz mumkin. Vagabov esa yana takedownga urindi va uddasidan chiqyapti. Deyarli va yana zarba pozitsiyasida Vagabov. Chap qo'lda yo'llayapti shu zarbalarini. Ehtiyot bo'lish kerak, mana shu pozitsiyadan bo'g'ish uslubiga ham o'tib ketishi mumkin. Alganpacha aynan shuni ko'zlagan ko'rinadi. Har holda pozitsiyasini sekin astalik bilan o'zgartiryapti va yo'q. Aynan parterga chorlayotgan ekan Sobirovni. So'nggi daqiqa boshlandi. Yaxshi tirsak zarbasi Sobirovdan. Oyoqda ancha og'riqli zarbalar yo'llayapti Vagabov raqib tizzasiga. Yigirma soniya vaqt qolyapti. Bitta tavakkal kerak endi Sobirov. Boshqa iloji yo'q. Lekin kuch qolganmikin bu tavakkal uchun. Takedownni amalga oshirmoqchi Vagabov. Menimcha shu tariqa yakunlansa kerak jang. Va bo'ldi. 93 kg vazn toifasida
bahs olib borgan Alganpacha Vagabov hamda Obidjon Sobirovlar o'rtasidagi bellashuv guvohi bo'ldik va katta ehtimol bilan bu yerda qirg'izistonlik sportchining ustunligi qayd etiladi. İkinci raundda aynan u tomonidan ustunlik kuzatildi. Parterda bir necha bor nazoratni o'z qo'liga oldi, zarbalar yo'lladi. Sobirovning yuziga talofat yetkaza oldi. Lekin Sobirov ham ancha irodali ekanligini Alganpacha! Vaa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